Bonjour, şunday insan ekranlarda kurtuluyoruz. Malum ki var şunday joy muhteşem. Temir yo'l bazasi yaqinida bir amal bor. Bugun kelgan mehmonlarga qolayotsa oqshom qahramonlariga o'zlarini o'zgacha uslubda chiqishlarida chiroyli kardi taomlarni tortib qilishadi. Aynan biz aynan daqiqalarda mana shu chiqishni guvoh bo'lishimiz mumkin. Demak, qadr bola mehmonlarimizdan ko'p emas, uzoq emas, 2-3 daqiqada mana shu vali maydonimizni bo'shatib turishlarini so'rab qolamiz. Sababi professor biz boshchilarimizga xizmat ko'rsatishlariga xalaqit bermaslik kerakda. E'tiboringiz markazda Temurjon restorani Three, four, five.